Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Bugungi darsimizda biz backend bo'limini PHP tilini o'rganishda davom etamiz va quyidagi komandalarni ko'rib chiqamiz. Bular echo, print va var dump va qanday qilib kodlaringizni comment qilish, izoh berish, PHPni turli tuman data type-larini birma-bir ko'rishda davom etamiz. Amalda siz ham mashg'ulotlarimizni bajarib ko'rish yodingizdan chiqmasin. Yangi mavzuni boshlashdan avval keling biz o'tgangi darsimizda o'rgangan komandalarni qaytarib o'tsak. Demak, $name, ya'ni ism va uni qiymati Jessica Smith. $age, ya'ni yoshi, bu qiymati 30 yoshga teng. Siz mana shu yaratgan variable, ya'ni biz o'zgaruvchan deb nomladik. Bu, ya'ni xotirada joylashgan mana shu ma'lumotlar bo'ladi. Mana siz uni matnga qo'yishingiz mumkin. Mana shu $name va $age deb. Keling endi yangi mavzuni boshlashdan avval biz mana shu hozirgi turgan template'imizni PHP template'ini o'zgartiramiz. Masalan, boshqa masalan Darkula degan bir template'imiz bor, theme deydi. Mana shuni o'zgartirib ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana qora rangli va qora rang orqasi backgroundi bo'ldi. Agar sizga bu yoqqan bo'lsa, demak, shunda davom etamiz. Demak, keyingi ochadigan faylimiz bu aytalim papkasining ichida lesson 2 faylini ochamiz va bu yerda bugun mana shu yerda sizlar bilan ko'p narsani o'rganamiz. Ya'ni o'rganayotgan narsalardan biri bu comment. Ya'ni har birta programma yozganingizda albatta siz o'sha kodlarni ichiga izoh yozishingizga to'g'ri keladi. Izoh deganda siz kompyuter buni execute qilmaydi, ya'ni buni e'tiborga olmaydi degani. Ya'ni sizni izohingiz bu siz uchun va boshqa muhandislar uchun shunchaki eslatma yoki izoh sifatida ishlatiladi. Mana birinchi yozgan izohimiz bu slash, ya'ni forward slash, ya'ni so'roq tepasidagi turgan shift bilan bosganingizda forward slash. Ikkita forward slash bu degani bitta liniyali C style comment degani. Ikkinchisi bu shell style, ya'ni mana hozir this is another test dedik. Bunda esa pound sign, ya'ni reshotka bilan yoziladigan comments. Buni ham kompyuter e'tiborga olmaydi. Execute qilayotgan davrda. Mana this is one line shell type. Ya'ni bu Linux operatsion tizimini shell programma tilida yoziladigan comment hisoblanadi. Pound sign desangiz bo'ladi yoki hashtag yoki reshotka. Bu esa multi line. Ya'ni bu siz bitta liniyadan ko'proq kommentlar yozmoqchi bo'lsangiz, mana bunday qilib yozishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni forward slash, uning ichiga yulduzcha va bekitayotganingizda yulduzcha va backslash yozasiz. Demak, keling endi hozir kommentlarni yozib chiqamiz. Demak, birinchisi bu C style comment, ikkinchisi shell style comment va nihoyat uchinchisi multi line comment, ya'ni ko'p yozishingiz mumkin bo'ladi. Juda soz. Endi biz o'rganmoqchi bo'lgan keyingi mavzu bu mana shu ekranga qanday qilib print qilish. Ya'ni rendering yoki print on the screen deyiladi. Demak, birinchisi biz ekonni ko'rdik. Keyin print, undan tashqari var dump, var export. Keling mana shularni farqiga boramiz. Qanday bularning farqi qanday? Mana hozir siz bilan biz echo bilan print o'rtasida bo'lgan farqini ko'rib boramiz. Uni o'chirib tashlaymiz. Bu yerga hozir biz shunchaki name degan variable, ya'ni o'zgaruvchani yaratamiz xotirada. Name ga masalan Jon Toshmatov yozamiz. Albatta bu ikkala qo'shtirnoq ichiga yozilish kerak. Uni qatab qo'yamiz. Ikkitalik yoki bittalik yozishingiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi o'zgaruvchan, ya'ni variable bu location. Location'ga biz masalan New York shahrini qo'yishimiz mumkin. New York va Amerika Qo'shma Shtatlari. Juda soz. Mana endi hozir mana shuni echo bilan print o'rtasidagi farqini ko'ramiz. Ikkalasini biz o'tgan gal darsimizda qaytarib o'tganmiz, maqsadi bitta qilayotgan ishi. Ya'ni ikkalasi ham
variable-larni va matnlarni ekranga chiqarib beradi. Masalan, mana echo $name deb olsangiz, ya'ni jon toshmatov deb chiqaradi. Biz har doim zampni, ya'ni yog'ib olishimiz kerak. Mana ko'rib oldingiz, yog'ib oldik va mana jon toshmatov matnni chiqdi bizga. Ya'ni echo name. Keling, endi hozir shuni biz hozir print bilan ko'ramiz. Print $name. Bu albatta jon toshmatov degan qiymati bor. Mana ko'rganingizdek farqi yo'q. Ikkala usulda ham natija bir xil. Demak, hozir print r va var dump ikkalasining o'rtasida farqini ko'ramiz. Yana ta'kidlab o'taman, ularning hammasi maqsadi bir xil, ya'ni ekranga matnlarni, ma'lumotlarni chiqarish. Mana keling, hozir print r ni ko'ramiz. Demak, print tagiga chiziqcha underscore deydi, r va shu $name va nuqta virgul bilan tugatadi. Mana hozir men izoh qo'yaman, ya'ni comment print r. Print r is another way to print on the screen. Mana qanaqa bir ma'lumotni siz ekranga chiqarishingiz mumkin bo'ladi. Print r. Biz kompyuter o'rganish bilan birga ingliz tilimizni ham biz o'rganib, rivojlantirib ketamiz. Mana endi hozir bu yerga biz echo deb turib, PHP shunday zo'r backend tilki, ya'ni frontend'dagi HTML'ni komandalarni ham bemalol o'ziga ichiga oladi, ya'ni yozishingiz mumkin bo'ladi. Masalan, HR, ya'ni bu HTML'ni komandasi bo'ladi. Bu ya'ni break chiziqcha bilan, ya'ni chiziqcha yozib ketadi. Mana hozir HR to'g'risida ozgina ma'lumot tashab qo'ydim. HR bu juda ko'p ishlatiladigan chiziqcha, horizontal chiziqcha bo'ladi. Keling, var dump qo'yamizda $, ya'ni bizga print r va var dump ikkalasini hozir refresh qilsak, print r da oddiy qilib ma'lumot, ya'ni matn chiqdi. Var dump da esa ko'rganingizdek ma'lumot, ya'ni qiymati bilan birga uni o'sha data type, mana hozir ko'rasiz, string, mana shu jon toshmatov string bu data type hisoblanadi. Va mana bu o'rnich esa uni uzunligi, jon toshmatov JON chiziqcha toshmatovni tanasangiz o'rnichda chiqadi. Juda yaxshi, keling davom etamiz. Keling, hozir endi bir to'lasi men bu yerga chiziqcha chizib export, ya'ni var underscore exportni ham farqiga ko'ramiz, qanday farqi bor ekan. Mana chiziqcha chizdik va buni farqi shundanki, $name bilan uni qo'shtirnoq ichida ko'rsatyapti. Qo'shtirnoq ichida ko'rsatgan sababi, chunki bu jon toshmatov stringdan iborat. Stringlar esa o'zingizga ma'lum, bu so'zlar va harflar, sonlar hammasi aralashgan bo'ladi. Endi esa keling, bugungi darsimizda sizlar bilan PHP data type'larni gaplashib o'tamiz. Boolean, bular integer, float yoki double deb nomlanadi gohida, string, array, iterable deydi, undan tashqari object, resources, null degan data type bor va callbacks. Bugun esa sizlar bilan boolean bilan integer to'g'risida o'rganamiz. Ular to'g'risida nimalar, ular qayerda ishlatiladi, boolean o'zi nima, integer nima. Keling, shular to'g'risida hozir ozgina suhbatlashamiz. Birinchi o'rganayotgan komandamiz bu, ya'ni data type'imiz bu boolean bo'ladi. Boolean o'zi aslida George Bull, ya'ni ingliz matematik va faylasuf tomonidan yaratilgan. U 1815-yilda tug'ilib, o'zini akademiyasi bo'lgan va juda ko'p mana shu kompyuter va matematikaga o'zini hissiyoti juda ham katta bo'lgan. George Bull tomonidan yaratilgan. George Bull mana shu boolean degan mana o'zini mana shu komandasi mana shu tomonidan yaratilgan algoritmik, ya'ni bu ikkita qiymatni qabul qiladi. Bu true yoki false.
ikkovdan bittasi qabul, ikkalasi qabul qilinmaydi, lekin ikkovdan bittasi true yoki false. Ya'ni masalan bitta verbal yaratgan bo'lsak, do you live in Tashkent? Ya'ni siz Toshkentda yashaysizmi? Degan savolga siz ha yoki yo'q deb javob berasiz. Masalan, true bu degani ha degani. Yoki siz bu yerda false, ya'ni yo'q. Men Toshkentda yashamayman degan. Bu yerda siz faqat o'sha aytib o'tganimdek ikkita qiymat berasiz xolos. Ba misoli Toshkentda yashaysizmi deganga siz ha, da yoki yes degan bilan barobar. Yes, ya'ni bu true degani. Yoki yo'q, no degani false. Yoki gohida 1 bu true, 0 esa false qiymatlar beriladi. Kelinganda keyingi variablimizda esa biz is Tashkent capital of Uzbekistan desak, bunga faqat true yoki false beriladi. Bu esa javobi true. Ya'ni Toshkent O'zbekiston poytaxti. Bunga biz true deb yozamiz. Ya'ni bu haqiqat, bu to'g'ri degani. Mana ko'rganingizdek, boolean'ni ham mana o'rganib ham oldik. Ikkinchi o'rganayotgan bu data type'imiz bu integers. Integerlar bu raqamlardan iborat bo'lib, ya'ni qiymati minusdan to plusgacha bo'lishi mumkin. Masalan, like age, yoshingiz, yil, 20-20, O'zbekiston masalan mustaqillikka qachon erishgan degan qiymatni, ya'ni o'zgaruvchanlik qiymatini biz yozmoqchi bo'lsak, biz aytamizki, O'zbekiston Independence Year bu 1991 yil. Ko'rib turganingizdek, integerga bu sonlar, raqamlar, butun sonlar va boshqa raqamlar ichiga kirar ekan. Keling, mana shu integerlar to'g'risida ozgina ma'lumot tashaymiz. Integerlar o'zi nima? Integer bu data type hisoblanadi, ya'ni non decimal degani bo'linmaydi degani. Nuqtali, ya'ni qasr deydi. Yoki masalan data type minus masalan deylik 2 milliarddan 140 million nechigacha bu kompyuteringizning xotirasiga bog'liq. 32 bitmi, 64 bitmi yoki undan kattami. Masalan shunga o'xshagan. Mana integer bo'lib bu kamida bitta raqam bo'lish kerak. Decimal deganda o'sha bo'lim degani. Masalan plus va negativ bo'lishi mumkin. O'z ichiga masalan 10talik, 16talik, 8talik va 2talik binary deyiladi. O'z ichiga oladi. Mana shularni biz nominlar biz bu integer to'g'risida ko'p hali programma yozganimizda ishlatamiz. Uni farqiga ko'proq borasiz. Mana ko'rib turganingizdek, siz vardam qilganingizda sizga data type'ini va valyusini chiqarib beradi. Mana azizlar, bugun sizlar bilan data type'larni va variable'larni o'rganishni ham boshladik. Azizlar, agar bizning darsliklarimizni o'tkazib yuborgan bo'lsangiz, bundan tashvish tortmang. youtube.com ga kirib, hoziroq myitedu deb izlaysiz va u yerda myitedu kanaliga obuna bo'lasiz. Yana qaytarib o'taman, myitedu ga kirib obuna bo'lasiz va bu yerda bizga mana iTalim ko'rsatuvining barcha videolarini mana shu yerda ko'rishingiz mumkin bo'ladi va biz har kuni kunora yangi videolar qo'yib turamiz. Mana ko'rib turganingizdek, myitedu, unga obuna bo'lasiz va qo'ng'iroqchani bosib qo'yasiz.